Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana, inshaalloh, mana AZX magazinimizda, mana, inshaalloh, akkumulyatorli, mana, velosipedlarimiz bor. Mana AZX skuter magazinlarimizda, mana, inshaalloh, yozlar kelyapti, mana havolar inshaalloh isib ham qoldi. Mana, inshaalloh, shulardan kerak bo'lsa, ma'lumotlarimizni yana qoldiryapmiz. Biz оптом narxlarda ham magazinlar bilan ishlayveramiz. Kimda kim oluvchi bo'lsa, оптом narxlarda ham o'zimiz tarqatamiz. Qoldirilgan raqamlar bo'yicha mana chiqaverasizlar. Mana hamma xil skuterlar, velosipedlar, akkumulyatorlar, hammasidan bor, ranglari bor, hammasidan inshaalloh, hammasidan qilib berilaveradi. Sifatlari, garantiyalariga garantiya beriladi 100%. Chunki mahsulotni garantiya berib turgan boisi bu narsa brend, o'zimiz brend narsalarimiz sifati, ishlashiga, ammo magazinlarga, bozorlarga berilaveradi bu narsalar. Narxlari judayam arzon. Chunki sababi, arzonligini sababi, bu narsalarni o'zimiz olib kelinadi mahsulot, birovdan olinmaydi. Shuning uchun narxlar arzon, оптом narxlarda. Kimga kerak bo'lsa, o'sha qoldirgan raqamlarimiz bo'yicha chiqilaveradi, inshaalloh, qilib beriladi. Mana, xudo xohlasa, hamma sifatli, bexijolat. AZX o'z narxlarni mana chiqarib beriladi inshaalloh, bemalol telefon qilinaveradi. Xudo xohlasa, kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, qilib berilaveradi. Magazinda savdo qilasizmi, bozordami, qilaveradi, xudo xohlasa. Mana bu endi bu uch xil rangli velosipedlarimiz, bu o'zimizni Qo'qon shahrida yig'iladi. Qolgan mahsulotlarimiz hammasi Xitoy mahsuloti, sifati, hamma narsalar, патрушка, ramalar, hamma narsalarni baquvvat, bexijolat qilib berilaveradi inshaalloh. Xudo xohlasa, bemalol ko'rilaveradi. Velosipedlarimiz zaryadda yuradi, akkumulyatorli, zaryadga yuradi o'zlari. Mana qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, qilib berilaveradi inshaalloh, chiqaversa, bexijolat narxlar oladi. Hozir raqamlarimizni qoldiryapmiz, lokatsiyalarni tashlab beramiz. Оптом narxlarda oluvchilar bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. AZX.